Assalomu alaykum aziz do'stlar, bizning kanalimizda yangi video va bu videoning mavzusi Glissando. Glissando o'zi nima va qanday qilib Glissandoga erishish mumkin degan savolga bugun sizga men, Nurullayev Yahyobek javob beraman. Va biz boshladik. Aziz do'stlar, iloji boricha qisqacha qilib oddiy til bilan tushuntiraman. Kelinglar hozir bilib olaylik. Glissando o'zi nima? Oddiy qilib aytganda, bitta notadan ikkinchi kerakli notaga silliq chiqishni o'zi glissando deyiladi. Pardalar orasidan silliq chiqish glissando deyiladi. Hozir ko'rsatib beraman. Ko'rgan bo'lishingiz mumkin, men 2-oktava variant notasidan 3-oktava do notasiga silliq glissando orqali chiqdim desak to'g'ri bo'ladi. Kelinglar endi glissandoni qanday qilish haqida gaplashamiz. Glissando chiqishi uchun glissandoda shu asosiy rolni o'ynaydigan bu birinchi o'rinda llab. Llabimiz katta rolni o'ynaydi. Keyin 2-o'rinda trost, 3-o'rinda mushtuk. Lekin asosiysi llab va hozir ko'rsatib beraman. Qaysi mashq sizlarga yordam beradi? Ushbu mashqlarni o'zim bajarganman, o'zimga foyda bergan va agar ana shu mashqlarni siz bajarsangiz, sizga ham foyda berishiga 100% kafolat beraman. Masalan, do majorni olamiz. 2-oktavadan 3-oktavagacha. 7 ta nota. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Masalan, biz oddiy holatda doni mana bunda ochalamiz. Endi esa labimizni tushirib chalamiz. Maksimal darajada labimizni tushirib chalamiz. Va shunday qilib tepaga chiqamiz 3-oktavadagi. Ushbu holatda davom etamiz. Bu bizga nima uchun kerak? Labimiz tushirilgan holatda chalishni o'rganish uchun bu mashq juda zarur. Ana endi bu birinchi bosqich edi. Ikkinchi bosqichda esa yana masalan mana shu do notasidan boshlab ushbu holatda mashqni qaytaramiz. Oddiy to'g'ri tonalistda o'sha to'g'ri sozda boshlab, pardada tushirib, yana qaytib ko'taramiz. E'tibor bering, zvuk yo'qolmasligi kerak. Maksimal darajada tushiramiz va ko'taramiz qaytib kerakli soz darajasigacha. Tepada qisqasi bo'ladi, xohlasangiz agar. Ushbu holatda mana shu mashqni davom etamiz. Pastki oktavada qilsa ham bo'ladi. Ushbu mashq bizga juda ham yordam beradi. Ko'pchilik o'ylaydi, glissando qilish uchun barmoqlarning roli katta deb, lekin men bu fikrga qo'shilmayman, chunki barmoqlar menimcha oxirgi o'rinda bo'lsa kerak. Hozir birinchi o'rinda lab, tros, keyin mushtuk. Agar tros og'ir bo'lsa ham glissando chiqishi qiyin bo'lishi mumkin. Tros yengilroq bo'lsa, glissando yorug'roq, ovozi balandroq chiqadi. Albatta, klassikki mushtuklarda glissando chiqarish ozgina qiyin bo'lishi mumkin. Masalan, B40 mushtuklarda. B45 da bo'ladi. Yamaha customda bo'ladi. B5 da bo'ladi. O'zim B5 da chalaman. Ko'plab mushtuklarda bor. Iloji bor buni chiqarishni. Masalan, men endi shu mashqlardan keladigan bo'lsak, mashqni qilib bo'ldik, to'g'rimi? Bu mashqlarni bir oy davomida qilishni maslahat beraman. Bir oy davomida mana shuni bajarsangiz, siz
mukammal darajada glissandoga erishishingiz mumkin va undan keyin bu mashqlarni qilishga hojat qolmaydi sizda. Shu uchun bir oy mashq qilsangiz, mana shu gamma chalgan paytlaringiz mana shuni o'zi yetarli deb o'ylayman. Endi glissando qilishga keladigan bo'lsak, masalan, 2-chi oktava men otasidan 3-chi oktava don otasiga chiqamiz. Bu menimcha eng bir oson glissandolardan biri bo'lsa kerak, chunki pastki oktavalarda glissando qilish qiyinroq, lekin iloji bor. Hozir ko'rsatib beraman. Hozir min otasini olamiz, labimizni tushiramiz, keyin lab ko'tarilishni boshlagan payt barmoqlarni ham o'shanga moslab o'chamiz. Tushundingizmi? Hozir ko'rsatib beraman. Tushirdik labni, to'g'rimi? Endi qaranglar, hozir ko'rsataman. Boshida labimni tushirib, keyin qaytib labni kerakli holatda chiqarayotgan paytim o'sha momentda barmoqlarimni kerakli notagacha ochaman. Tushundingizmi? Masalan, kelinglar hozir midan migacha qilamiz. Asosiy tez labni kerakli joyga chiqarmaslik kerak. Masalan, agar labingizni tez ko'tarib qo'ysangiz, o'sha oddiy holatga glissando tugab qoladi. Masalan, tez ko'targan taqdirda nima bo'lishi mumkin? G'alati zvuklar chiqadi, lekin bizga kerakli natija chiqmaydi. O'zingiz tekshirib ko'ring va men bergan mana shu upravlaniyani qilib ko'ring. Hoziroq qilib ko'rsangiz agar, chunki videoni ko'rgan bilan qilganni farqi juda katta, shu uchun mana shu mashqlarni qilib ko'rishni sizga maslahat beraman. Menimcha shu yerda videoni tugatsak bo'ladi, chunki glissando o'zi qiyin emas. Glissandoda mana shu ikkita mashqni qilish yetarli deb o'ylayman. Mana shularni bajaring, glissandoni o'rganing va bu sizga kerak bo'ladi degan umiddaman. Aziz do'stlar, biz siz uchun harakat qilyapmiz. Bu videolar hammasi sizlar uchun. Sizlardan bitta shu iltimosimiz, sizning bizga nisbatan yordamingiz, rahmatingiz bu bitta layk, shu kanalimizga obuna bo'lish, qo'ng'iroqchani bosish va aziz do'stlar, fikrlarimga qo'shilgan bo'lsangiz yoki sizga glissandoni o'rganishga nima yordam bergan, o'zingizni maslahatlaringizni kommentariyda yozib qoldirsangiz, bu hamma uchun yaxshi bo'lardi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling va yangi videolarda ko'rishguncha.